Salom hammaga, bu arteriya. Bugungi video Essential English Words 1 Unit 1 lug'atini ko'rib eshitib o'rganamiz. O'rgatuvchi Doniyor Safarqulov, daftar ruchkalaringizni olib yaxshilab joylashib oling. Qani biz boshladik. Boshlashimizdan avval esa like bosib, video oxirida videomiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, izoh yozishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Biz siz uchun qiziqarli va foydali ma'lumotlarni ulashishda davom etamiz. 4000 Essential English Words 1 Book 1 Unit 1 Afraid Qo'rqqan, xavotir olgan Asher Mos kelmoq, rozi bo'lmoq, kelishmoq Angry Jahldor, bajahl, jahli chiqqan Arrive Yetib kelmoq, kelmoq Attack Hujum qilmoq, hujum qilish Hujum Qattiq qarshi fikr bildirish Bottom Tagi, oxiri Tubi Eng ahamiyatsiz Clever Aqlli Oqil Farosatli Mohir Cruel Shafqatsiz Zolim Qahrli Berahim Finally Yakunida Oxirida Hide Yashirinmoq Berkinmoq Hunt Ov qilmoq Ovlamoq Plot Butun Boshli Hamma Middle O'rta O'rtasidagi Paytlarga nisbatan on, zoom, dam, payt. Moment aytdim. Bilesiz. Xursand. Kayfiyati ko'tarilgan. Promise. Va'da bermoq. Reply. Javob qaytarmoq. Javob bermoq. Safe. Have. Xavotirdan xoli. Trick. Aldov. Ayyorlik. Hiyla. Makr. Will. Sog'-salomat. Bugungi video Forsansiq English Words son haqida edi. Qiziqarli bo'ldi degan umiddaman. Keyingi videolarni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga obuna bo'ling. Sizlar bilan arteriya bo'ldi. Ssenariy muallifi Doniyor Safarqulov, Milom English, Simple TV va boshqalar. Hey, yeah.